bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ho'p bugun mana ramazon kechalaridan to'rtinchi kechadamiz inshaalloh to'rtinchi ho'p endi taskatul nafs haqidagi darsimizni davom etkizamiz o'tgan safargi darslarda aytib o'tdik shayx abdulrozzoq al badr hafizullohni tazkatul nafs haqidagi o'n qoida deb nomlangan kitobini dars qilib mana anbeshinchi qoidaga yetib keluvdik kechagi darsimizda ikkita qoida o'qidik bugungi darsimizda ham ikkita qoida o'qishga harakat qilamiz chunki qoidalar o'zi kichikroq ya'ni shularni aytib ketaveramiz inshaalloh va bugun beshinchi qoidada at tazkiyatu tahliyatun va tahliya demak tazkiya tahliya va tahliya deb turib aytyapti shu haqida gaplashamiz ya'ni nima degani <coughs> tazkiya tahliya degani ya'ni bu degani xoli qo'yish degani ya'ni masalan inson o'zini nafsini xoli qilish kerakki har xil masalan narsalardan shubhalardan xoli qilish kerak va tahliya degani bezash degani ya'ni xoli qo'yish kerak va bezash kerak deyaptida demak tazkiya degani inson o'zini ham xoli qo'yish kerak ham bezash kerak ya'ni nima degani bu hozir bu quruq bir gap bo'lib qoldi ya'ni tazkiyani haqiqati o'zi tazkiyatu nafs degani tazliyatu nafsi avvalam birinchi navbatda nafs mana nafsni xoli qo'yish kerak ya'ni nimadan xoli ah, qo'yish kerak deb aytiladigan bo'lsa mana shunday deb tushunamizki de bi tairiaani mana past tuban bo'lgan narsalardan masiyatlardan gunohlardan tozalash bilan bo'ladi birinchi navbatda ya'ni shu ishni bajarish kerak bo'ladi demak tuban bo'lgan narsa ma'siyat gunohlardan masal, masal, poklashlik bilan bo'ladiqur keyin mana shundan keyin toatlar va qurbotlarni qilishlik bilan bezash kerak deyapti ya'ni qisqa qilib aytiladigan bo'lsa o'zimizni tilda birinchi inson ya'ni tavba qilish kerak keyin ibodatga qaytish kerak deganda o'zi shu o'zi aslida tavba degani ruju degan ma'nodada ya'ni alloh taologa qaytish degani demak tavbada o'zi shunaqa narsa borki inson qilgan gunohidan bo'ldi allohga qaytadi va hamda shundan keyin mana shuni tahliya va tahliya deb turib aytiladi ham holiy qo'yish ya'ni gunohlarni tashlashlik va hamda ibodat bilan bezanish deb turib aytiladi yoki bo'lmasa ya'ni qo'shimcha misol uchun inoba deb turib ham aytsak bo'ladi inoba degan ma'no bor summa anibu ila robbikum deb oyatda ham keladi robbiylariga mana qaytinglar degan ya'ni tavba bilan qaytinglar deganida ho'p xuddi alloh taolo mana aytgani kabi xuz xuz min min tuzakihim biha va solli alayhim siz ey rasululloh ularni da mollaridan sadaqani oling shu sadaqa orqali siz ularni poklaysiz va hamda va tuzakihim ularni shu sadaqa bilan poklaysiz tozalaysiz va ularga duo qiling degan endi mana shu joyda tutohiruhum demak siz ularni poklaydigan sadaqani oling degani ya'ni mana masiyatlardan yomonliklardan xoli qo'yishlik maqomiga ishora bor bu yerda yani zunub ularni gunohdan poklashlik bilan bo'ladi shu demak nima degani hozir bu yerda o'zi oyatda tirum oyati o'zi aslida bu zakot haqidagi oyat zakot haqidagi oyatki demak ularni mollaridan mana ma'lum bir miqdorda zakot olinadi ularda poklanadida odamlarni chunki mana inson mol to'playveradi to'playveradi demak birovni haqqi bo'ladi unda o'zi aslida miskinni haqqi borda mana shu birovni molida masalan boy bo'lgan odamlarni molida miskinni haqqi bo'ladi ana shu miskinki u liaii val mahrum deb turib aytiladiyu ham so'rovchi ham mahrum bo'lgan odam bo'ladi ham so'rovchi odam bo'ladi ham mahrum odam bo'ladi demak ularni haqqi bo'ladi demak hozir bu yerda siz ularni mollaridan shu boylarni molidan sadaqani oling siz ularni poklaysiz shu orqali degani demak ular shu sadaqani berish bilan o'zlarini yana poklagan bo'ladi shu gunohlardan masiyatlardan shu qalb molga bog'lanib qolishlidan poklash bo'ladi shuni mana bu yerda ham tushuntirib bunda demak ishora borki yomonliklardan xoli qo'yish ya'ni xoli bo'lishi maqomiga ishora bor gunohlardan poklanish bilan bo'ladi va tuzakiyhim degan joyi bo'lsa unda ishora borki demak tuzakkiy degani ularni poklaysiz degani tazki qilasiz degani fazilatlar bilan yaxshiliklar bilan bezanish maqomiga ishora bor deyapti bezanish ya'ni shunday chiroyli bo'lish holati bor demak hozir oyatda va taqdimu ala ala tazkiya min babi taqdimi tahliyati tahliya ya'ni bu yerda mana oyatga e'tibor bersak birinchi mana oyatda min tutohiruhum va tuzakihim deb tutohiruhum degan kalima birinchi kelyapti keyin tuzakiyim deyapti ikkinchi bo'lib endi yani mana shu joyda mana tadhir kalimasi shu poklaysiz tazikia qilasiz degan kalima ya'ni mana shu tazkiya degan kalimadan tahhir kalimasi birinchi o'rinda turishi xuddi n shu yuqorida aytilgandekda yuqorida aytilgandek birinchi tahliya bo'lishi kerak keyin tahliya bo'ladi degani ya'ni yuqorida aytganimizdek birinchi tavba bo'ladi keyin yaxshiliklarni qilinadida yaxshiliklarni qilinadi demak birinchi o'zi alloh taologa qaytish kerak degani aroda tazkiyata nafsihi demak o'zini poklashni xohlagan odam birinchi bo'lib mana gunohlardan voz kechish kerak va hamda ma'siyatlardan o'zini qalbini buzadigan ma'siyatlardan voz kechish kerak bo'ladi va tahjibu anhu hidoyati val hidoyat va iymon nurini o'zidan hajb qilish kerak to'sish kerak ya'ni to'sadigon deb ya'ni shunday deb aytamiz aroda tazkiyata nafsihi demak o'zini poklashni xohlagan kishiga birinchi bo'lib mana gunohlardan ya'ni gunohlardan mana voz kechish kerak qalbini buzadigan masiyatlardan voz kechish kerak ya'ni shu narsalardan qutulish kerak va hidoyatni va iymon nurini o'zidan hajb qilib qo'yadigan ya'ni iymon nurini ham hidoyatni ham mana shu narsani to'sib qo'yadigan gunohlardan qutulish kerak birinchi navbatda demak birinchi gunohlardan qutulib oladi keyin qadam qo'yadi deyaptida mana xuddi payg'ambar sollollohu alayhi vasallam aytgani kabi mana banda bitta xato qilsa qalbiga bitta qora dog' tushadi bitta qora dog' tushadi agar inson allohga qaytsa ya'ni mana shu hozir bitta gunoh qildimi qalbiga qora dog' tushadi agar shu inson qaytadigan bo'lsa istig'for aytsa tavba qilsa yana qalbi tiniqlashadi tiniq bo'lib qoladida ho'p juda yam chiroyli o'xshatib bergandi rasululloh o'zi aslida bu yerda agar qaytadan shu hozir tavba qilmasdan qaytadan hozir mana qora nuqta o'rnashdi o'rnashdiyu qalbiga xato qilganda tavba qilmasdan yana qaytadan qilaversa qilaversa ana shu qora nuqtalar ziyoda bo'lib boradi hatto hatto qalbini qoplab qo'yadi qalbini qoplab qo'ygandan keyin u shunday deb aytiladiki mana oyatda kelgan alloh taolo zikr qilgan ron deb aytiladi ya'ni shunday qalbini qoplab olish deb aytiladi qarang oyatda kalla bal ronala kanu yaksibun deb keladiku ko'pchiligimiz yodlagan sura demak kalla ularni qalbini kasb qilgan ishlari qoplab oldi degan demak inson gunoh qilaveradi qilaveradi qilgan gunohi shunday qalbni qoplab oladi keyin u yaxshilik qiladimi yomonlik qiladimi umuman sezilmay qo'yadi ya'ni qalbiga umuman sezilmay qo'yadida shu holatda bo'lib qoladi demak inson ana shu tavba qilganda o'zini o'zi malomat qilishi bu yaxshi narsa deb aytiladi o'zini o'zi malomat qilib tavba qilib ey olloh kechirsin deb tavba qilib yana qaytishi yaxshi narsa endi shu tavba qilib turib ya'ni gunohni qilib turib tavba qilmasdan yurish mana shu eng yomon narsada eng yomon narsa mana shu gunoh qilib turib tavba qilmasdan yurish shuning uchun ham ulamolar aytadiki insonni xato qilishi bu gunoh qilishi bu narsa muhim emas deydi muhimi shuni o'g'nash kerak deydida chunki nimaga chunki ya, o'zi hadislarda ham keladiku xato har qanday odam bolasi bor o'zi xatokorda xatokor shuning uchun ham xato qilish muhim emas asosiy xatoni tuzatish muhim keyin mana mo'min bo'lgan odam o'zini o'zini poklaydigan o'zini tozalaydigan solih amallarni ko'p ko'p qilishga o'zini qiynash kerak o'zini ustida ishlash kerak degan xuddi olloh taolo aytgandekbizni haqimizda bizni yo'limizda jihod qilib yurgan odamlarni biz o'zimizni yo'limizga hidoyat qilib qo'yamiz deganda hozir mana shu joyda valladina jahadu fina o'zi bizni yo'limizda jihod qilgan degani alloh taolo tarafga harakat qilayotgan odamlar mana shularni o'zimizni yo'llarimizga hidoyat qilib qo'yamiz deyaptida qarang mana shu joyda valladina jahadu fina o'zi jahadu kalimasi mujahada birinchi navbatda o'zi inson o'zini nafsi bilan ya'ni jihod qilishi shu kirib ketadi mana yani birinchi navbatda ikkinchi navbatda qolgan jihadul nafs bo'lsa ya'na ikkinchi navbatda jihadul adu deb aytamiz ya'ni dushman bilan jihod qilishga ham kirib ketadi ho mana shu holatda agar jihod qilaveradigan bo'lsa alloh taolo mana bu insonlarni hidoyat qilib qo'yadi ibn ibntaihi aytadiki tazkiya degani va inkan asluha annama tazkiya degani aslida o'zi bir narsani o'sishi ko'payishi degani ya'ni shunday bo'lsa ham va barokatu va ziyodatul xayr baraka yaxshilikni ziyoda bo'lishi degan ma'noda bo'lsa ham deyapti shu tazkiya ham yomonlikni kekkizish bilan ham hosil bo'ladi shuning uchun ham tazaki yajmahada ya'ni shu o'zini poklashlik uni ham buni ham jamlaydi deyaptida ya'ni yaxshilikni qilish ham yomonlikni kekkizish ham jamlanadi shuning uchun ham mana oyatlarda ham qod aflahaman tazakka deb keladida o'zini poklagan kishi najot topdi deb turib keladi demak o'zini poklash nima bilan bo'ladi gunohni kekkizish yani yomonliklarni kekkizish va yaxshiliklarni qilish bilan bo'ladi ibn sadiy aytadilar ya'ni yanaloh bu shayx şey, sadiy ya'ni roi yuzakki man yasha balki alloh taolo xohlagan insonni poklaydi deganda ya'ni iymon bilan solih amal bilan poklaydi bi anil toi bu odamki xunuk bo'lgan tuban bo'lgan amallardan voz kechish bilan bo'ladi va go'zal bo'lgan sifatlar bilan bezanish bilan bo'ladi degan ana shu yuqorida aytilgan gapda qisqa qilib aytiladigan bo'lsa demak ya'ni bu yerdagi hozir bizni mana shu gaplashgan qoidamiz bu beshinchi qoida qisqa qilib aytsak demak tavba bilan bo'ladi tavba o'zi nadomat degani ya'ni inson ana shu yomonliklarni tashlaydi yaxshiliklarni qiladi bo'ldi mana shu xolos o'zi asosiy o'tgan qoidamiz ho'p endi oltinchi qoida oltinchi qoida bu shunaqa qoidaki mana insonni taziyatul nafsdan chiqarib tashlaydigan yo'llarni bekitish deb aytiladi insonni tazkatul nafsdan chiqarib tashlaydigan degani ya'ni o'zini poklashga masalan halal qiladigan o'zini poklashga to'sqinchilik qiladigan yo'llardan inson mana mana shu yo'llarni yopish kerak deb aytyapti mana fazilatlardan insonni uzoq qiladigan razilatga ya'ni nopoklik bir razilat tubanlikka insonni tushiradigan narsalardan nima qilish kerak mana yo'llarni yopish kerak deb aytiladida misol uchun mana bir shayxga savol berilyaptida ya'ni bir odam masalan telefonda bo'lib qolib shu telefonda misol uchun har xil ishlarni qilib qo'yapti masalan bir gaplashib qo'yapti boshqa bo'lyapti nima qilsa bo'ladi deb shayx ablas torifiyga o'zi savol berilundi shunda shayx aytyaptida ya'ni aybni masalan inson mana shu holatda o'zi telefonga ontaradida endi endi mana shu holatda nima qilish kerak deganda xuddi mana shu gap bilan javob berganda mana shayx ya'ni shayx abul tolifiy ya'ni mana shu hozir mana bu yerda aytganimizdek taskiyadan insonni chiqarib tashlaydigan yo'llarni bekitish kerak deganda ya'ni masalan shu telefon sababli masiyat bo'lyaptimi shunday bir chekka qo'yish kerak masalan qo'shiq eshitib qo'yish holati bo'ladi bema'ni videolarni ko'rib qo'yish holati bo'ladi yoki kino ko'rish holatlari bo'ladi demak mana shu telefonni o'zi yo'qotish kerak kerakde demak shunday yo'qotiladigan bo'lsa keyin ya'ni mana shu taskiyatu nafsdan insonni chiqaradigan yo'llarda bekitilgan bo'ladida ya'ni bu narsani ayblashni o'zi hojati yo'q balki inson o'zi chetlanishi kerak inson o'zi shunaqa narsadan chetlashiladigan bo'lsa albatta mana shu holatda o'zini poklab qolgan ushlab qolgan bo'ladida xo'p qarang mana aytyaptilardemak banda ya'ni inson o'zini nafsini bulg'aydigan tamom rasvosini chiqarib tashlaydigan shu yo'llarni bekitishga juda yam muhtoj bizga ya mana hadisda uni xatarini bayon qilib beradigan bir misol keldi deb aytyapti xatarini bayon qilib beradigan bir misol keldi bizga demak demak qarang mana kishini dinini zoyi qilib tashlaydigan narsalarda shu bandani kirib qolishi bandaga kirib qoladigan shu xatarlarni bayon qiladigan bir misol keldi ya'ni hozir qisqa qilib aytiladigan bo'lsa insonni dinini buzib yuboradigan bir xatar holatlari shu holatlarni rasululloh hadisda aytib bergan yani, mana hadisda keladiki dorobalo masalan sirotu mustaqima ta alloh taolo to'g'ri yo'lda zarur masal qiladi to'g'ri yo'lni yani ko'rsatib beradida ta alloh taolo ho'p qanaqa qilib ko'rsatib bergan buni rasululloh aytyaptiki mana bitta to'g'ri yo'l bor vala cən vala jambatay sirot ikkita mana shu to'g'ri yo'l bor shu ikkita shu to'g'ri yo'lna ya'ni ikki qirg'og'ida devorlar bor va shu ikkita devorlarda ochiq ochiq eshiklar bor ochiq eshiklar bor mana shu eshiklarda pardalar bor shunday pardalar tushirilgan va hamda sirotni shu yo'lni eshigida mana shu yo'lni eshigida bir da'vatchi bor ey insonlar hammalaring mana shu sirotga kiringlar deb turadi to'g'ri yo'lga kiringlar deb turadi qing'ir qiyshiq tarafga ketmanglar deb turadi keyin mana yuqorida mana haligi sirotni boshida yo'lni yuqorisida da'vat qilib turadigan yana bir da'vatchi bo'ladi endi mana shu o haz, hozir bunday yo'lni bizga o'xshatib beryaptida yoqda bitta da'vatchi bu yoqda bitta da'vatchi bo'ladi mana tekis yo'lda keyin mana har bitta masalan ikkita devor bor shularda mana eshiklar bor endi shu eshiklarda ham da'vatchilar bo'ladida shu eshiklarda ham da'vatchi bo'ladi endi mana shuni aytyaptiki mana shu eshiklardan agar birontasi shu eshiklarni ochib turib ochishni xohlasa voy vaha la taftah deb aytarekan ey holingga voy bo'lgur ochma deb turib aytarkanda endi bu narsa insonga hissiy aytiladi yoki ma'naviy aytiladi ya'ni birdan qalbiga keladida bu narsa bekor qilibman shu narsani deydi masalan bir gunoh bo'ladi yoki bo'lmasa ana shu e'tiqod buzuqlik bo'ladi e ochma deydi agar ochsa kirib ketadi mana shu eshikni ochdimi kirib ketadi mana shu o'zi haligi oyatni tasdig'ida burgan tarafiga burib tashlaymiz deydida inson burildimi shunday olloh taolo burib qo'yadi demak shu ochsa kirib ketadi demak to'g'ri yo'l u islom degan mana ya. bu yerda mana tushuntirib berganda rasululloh shu to'g'ri bo'lgan yo'l u islom yo'li ikkita devor bo'lsa olloh taoloni hadlari ya'ni harom qilib qo'ygan narsalari endi ochiq bo'lgan nimalari bo'lsa eshiklar ular ollohni harom qilib qo'ygan narsalari ya'ni ochish osonda haromlarni shunday parda turibdi xolosda demak mana shu da'vatchi yani, to'g'ri yo'lni boshida turgan da'vatchi ollohni kitobi to'g'ri yo'lni ustida turgan da'vatchi olloh taoloni har bir musulmonni qalbida bo'ladigan pan nasihat qiluvchisi deyapti ya'ni iymoni bo'ladi har bitta kishidagi iymon bo'ladi inson iymoni ich ichida masalan bir haromga kiraman desa kirma deb turadida endi yani mana shu hadisni sharhida qarang hofiz ibn rajab a aytgan ekan kimda kim, kim dunyoda bo'lsayu u odam dunyoda bo'lsa mana dunyoga berilib qolsayoaja anistiqo shu to'g'ri yo'ldagi istiqomatdan chiqib qolgan bo'ladi dunyoga berildimi demak to'g'ri yo'ldan chiqqan bo'ladi va hamda mana shu sirot ya'ni to'g'ri yo'lni pardalaridagi satrlarda bo'lib turgan shunday pardalari bo'lib turgan harom bo'lgan eshiklarni ochgan bo'ladi ya'ni o'ng tarafga ochgan bo'ladi yoki chap tarafga ochgan bo'ladi ya'ni shunday ochib qo'ysa o'zi kirib ketib qoladi degan farqi yo'q bu yani, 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 yerdagi ana shu ochiladigan narsalar ular shahvatlar bo'lsin yoki shubhalar bo'lsin degan shahvatlar degani masiyatlar bo'ladi shubhalar degani ya'ni bu e'tiqodni buzuqligi e'tiqodni buzuqligi odam juda ham tez e'tiqodi buzilib qoladida agar shu e'tiqodni sog'lom qilmaydigan bo'lsa bir birpasda masalan takfirchi bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasa xuddi shu yoqda masalan murjiya bo'lib qolishi mumkinda mana yoki bo'lmasa yokiunisi yo bunisi bo'lib qoladi eng mana shu ko'p odamlar balolangan narsa mana shu ikkita narsada yo murjiyalik bilan balolanadi e, yoki bo'lmasa mana shu takfirchi bo'lishlik bilan balolanib qoladi endi endili mana inson shu to'g'ri yo'lda yurarkan eshiklarni ochib ko'rsa mana shu yo'lda turgan ilgaklar uni o'nga yoki chap tarafga tortib ketib qoladi dunyodagi holatiga qarab dunyodagi ana shu harom bo'lgan eshiklardagi holatiga qarab va hamda unga kirishiga qarab haromlarga munosabat qanaqa shu narsaga qarab deyaptida agar haromlardan qochadigan bo'lsa kirmaydi bu eshikdan haromlarga yaqin yursa kirib qoladi shuning uchun mana oyatlarda ham nima deb turib aytilgan zinoga yaqin kelmanglar deganda yaqin kelsa o'zi shunday tortib ketib qoladida shu yani, darajada mana oyatda ham keladi va va minhu taala mu'minina yaghuddu min absorihim yahfazu zalika azka lahum innalloha khabirun bima yasnaun ayting ey muhammad alayhissalom mu'min bo'lgan kishilarga ular ko'zlarini tiysin farzlarini saqlasin zalika azka lahum mana shu o'zlariga pokroq degan qarang mana bu oyatda demak mu'min bo'lgan erkaklarga ayting ko'zlarini tiysin deganda nimadan tiysin degan ya'ni savolni javobi yo'qda demak savolni javobi yo'qmi nima ana shu shahvatini qo'ssa shu narsadan tiysin degani umumiy ma'noda va farzlarni saqlasin hamma narsadan saqlasin deganida mana shu ularga pok zero alloh taolo ular qilayotgan narsadan xabardor abu hayyon al andalusiy aytgan ekanki mana ko'zni tiyishlik farzni saqlashdan birinchi o'rinda turibdi birinchi ko'zni saqlasin deyapti farzni saqlashni o'rniga chunki qarashlik o'zi masalan qarashlik mana nazar solish zinoni darakchisi deb aytiladida qaradimi zinoga yo'l ochiladi va hamda halii fojirlik buzuqlikni pochtasi deb aytiladi mana shu nazar solish va hamda bu balo deb aytiladi nazar solish birinchi o'zi shu nazar bilan boshlanadida hamma yo'q bir qaraydi tabassum qiladi keyin gap otadi keyin gaplashib ketadi keyin oxiri bo'ladigan ish bo'ladi keyin shuni aytyaptida shu balo eng qattiq va juda ham ko'p bo'lgan narsa o'zi mana shu qarash bilan bo'ladi va hamda o'zi mana ba'zi nimalarda keladi o'zi ibn i so'zlari bu qarashlik shaytonni eng kuchli o'qi deb aytilganda odamni qalbini teshib ketadi shunday bir ayolni qaraydi shu o'ylanib yuraveradi voy juda yam chiroylide chiroyli bo'lmaydi judayam chiroyli deb o'ylanib yuraveradida shu darajada shu darajada qilib qo'yadida ya'ni bu haqida ibn javziy rahimaulloh juda ko'p gapirgan yani. ibn jabziyni so'zi edi o'zi hozir yuqorida aytganimizdek shu yani. qalbni teshib ketadigan o'qi deb turib aytganda shayx sadiy aytadiki qaysi bir kishi o'zini farjini saqlasa ko'zini saqlasa butun fahsh ahllari bulg'anadigan nopoklikdan qutulgan bo'ladi degan faxsh ahllari qiladigan nopoklikdan qutulgan bo'ladi va o'z amallari ham toza bo'ladi haromni tark qilganligi sababli mana haromni tark qilganligi sababli amallari ham yaxshi bo'lib qoladi degan alladhi tatma nafsu va tadu degandemak nafs unga ta'ma qiladigan va nafs o'zi chorlaydigan ya'ni shu haromlarni tark qilganligi sababli ham qutuladi ham amallari ham toza bo'lib qoladi qaysi bir kishi olloh uchun bir narsani tar qilsa olloh undan ko'ra yaxshiroq bo'lgan narsani evaz qilib beradi qani juda yam yaxshi narsada qaysi bir kishi olloh uchun bir narsani tar qilsa qoida gap o'zi shu qaysi bir kishi olloh uchun bir narsani tar qilsa alloh taolo undan ko'ra yaxshirog'ini evaz qilib beradi shuning uchun masalan mana ibn nimani abu hanifa rohimulloi fatvosi borda agar inson quron bilan qur'on eshitib shu bilan lazzatlanish holati agar insondan chiqib ketsa boshqa narsa bilan lazzatlanadi qo'shiq bilan lazzatlanadi deganda ashula musiqa shunga o'xshagan narsalar bilan lazzatlanadi bu bilan lazzatlansa keyin tiliga voh judayam yaxshi narsa ekan deb shunday deborsa u kofir bo'ladi degan shu ashulani yaxshi chiqibdi desa kofir bo'ladi deganda shuning uchun mana shu gapda mana xosatan shu abu hanifa rahimaullohni gapida o'zimizdagi saroy mullalarga juda qattiq raddiya borda chunki nimaga chunki ular gapiradida qo'shiqda hammasi ham harom emas hammasi ham halol emas deb turib aytadida yani halol bo'lgani bor harom bo'lgani bor deb turib aytadi yo'q unaqa emas balki qo'shiq musiqa hamma yo'q harom deb turib aytiladi umuman o'zi aralashmasligi kerak bo'lgan narsa shuning uchun mana shayx abdu al badr aytyaptilar kishini islomini go'zalligidan o'ziga kerak bo'lmagan narsalarni tark qilish shu tark qilsa shu kishini islomini go'zalligi masalan shu narsa nima ortiqcha gap ko'p gap eshakka yuk degani shu ortiqcha gaplar va nazar solish bo'lar bo'lmasa bu narsalarga va bundan boshqa narsalarni ham tashlash kerak ibn qoim aytadiki masiyatlarni eng ko'pi innama tavalluduha shu masiyatlarni eng ko'pi nimadan chiqib keladi desa kalomni ortiqchasidan ko'p gapdan chiqib keladi degan yani, va nazardan chiqib keladi deganda ko'p gap va nazar odam misol uchun bir insonni gapiradi o'zi tuppa tuzik odam bo'lsa ham masalan bir kishi bir birodarni yomonlikda o'zini qalbida shu birodarga nisbatan g'ilug'ash paydo bo'lib qoladi shu o'z o'zidan paydo bo'lib qolaveradida xsa o'zi yomonlaydi o'zi ana shu o'zi o'zida qalbida bir birodarga nisbatan g'illug'ash paydo bo'lib qolaveradi shuning uchun ham mana shuni aytyaptida mana ko'p gap mana shu eng masiyatlarni yomon holati mana masiyatlarni ko'pini tug'ilishini sababi degan ibn va shaytonni kiradigan joylarini eng ko'pi eng keyingi mana shu ko'p gap va nazar solish orqali chunki ikkala jarohatlovchi deyapti ya'ni ko'p gap va ko'p nazar solishlik la yamaldan charchamaydi deyaptida til charchamaydida ko'z ham charchamaydi masalan shuning uchun asosiy shu rasululloh ham shu narsaga o'zi targ'ib qilganda kim ikkita jaon o'rtasidagi narsaga va ikki sonni o'rtasidagi kafolat bersin men jannatga kafilman deganda eng ushlash qiyin bo'lgan narsa shu til keyin ikkita sonni o'rtasidagi narsa bu narsalar charchamaydi va zerikmaydi deganda demak bandaga aqlli dono bo'lish kerak alloh subhanava taolodan sabrni najot so'rash kerak va hamda o'zini zoyi qilishga buzuqliklarga olib boradigan har qanday yo'lni uzib tashlashni allohdan so'rash kerak demak bandani dini ham uni bandani ya'ni dini asosiy dasmoyasi hisoblanadi sarmoyasi hisoblanadi bandani dini o'zi eng muhim bo'lgan mavzu bandani dini ana yani shu din ketishida dunyoni va oxiratni ziyoni bor xosatan mana fitnalar insonlarga tushib turgan mana shu bizni zamonamizda deydi shayx şey. haqiqatda bizni zamonamizda juda ham ko'p ya'ni shunaqa fitnalar bor shayx bir kun o'zi bir ovozi ham juda yam mashhur hozir mana internetlarda ham bor bir duoni bir o'qiydi juda yig'laydida bir duo o'zi rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatda bir yosh bolaga qilgan duo hasaynu husaynga qilgan duoda shunday qo'lini ustiga qo'yib turib yo allohim uni qalbini pokla farjini saxla va gunohlarini kechir deb aytadi hali go'dak deydi bu bola hali go'dak go'dak hali uni gunohi yo'q hali hech narsa ishlamagan yani, qalbi pok farji o'zi zotan pok ha, bo'lib ham u davrda fitnalar ham yo'q edi masalan ayol fitnasi bo'lib ham hamma hijob bo'lgan holatda lekin shu bolaga rasululloh qo'rqib uni farjini sahla qalbini tozala va gunohlarini kechir deb aytyapti endi bizni zamonamizda qanday unday bo'lmasin deganda rossa ho'ngirab yig'lagan shay hali yig'laganini eshitib turib siz ham yig'laysiz qo'shilib shunaqa ya'ni yig'lagan to'kilibket olti minutma yig'laganda shu shunday o'zi olti minutcha mana shu duoda aytaman deb takror takror shay yig'lagan ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz mana shu zamonda fitna yana ham ko'payib ketdi ayol fitnasi bo'lsin boshqa dunyo fitnasi bo'lsin osonda hozir dunyo topish ham misol uchun u oldingidaqa emas dunyo topish ham oson harom orqali bo'lsin boshqa bo'lsin shunaqa holat kelib qolgan shuning uchun shuni aytyaptiki mana bu yerda ham biza mana fitnalar hosil bo'lgan zamonamizda insonlarga xuddi u fitnaki yomg'ir yog'gandek mana fitnalar hosil bo'lgan bu zamonda din shunday ketib qolishi hech narsa emas shubhalar shahvatlar eshiklari ochildi mana shunday yangi jihozlar bilan deyapti yani qo'limizdagi jihozlar bilan va hamda mashbuha hamdaxunuk bo'lgan shunaqa saytlar bor va hamda buzilib ketgan baromijil munharifa buzilib ketgan kanallar bor degan hattoki insonlarni ko'plari shunday adashlikka insonlarni ko'plarini adashlikka olib ketib qoldi ularni hidoyatdan burib tashladi shu qarab o'tiraveradida mana shu qarab o'tiraveradi odamni shu da darajada buzib tashlaydida oddiy masalan mana instagram bo'lsin yoki bo'lmasa shunga o'xshagan yana bittasi bor edi tiktok shu bo'lsin yoki bo'lmasa haligi Yo ki Yo, youtubega kirsangiz ham shorts degan joyi bor shunday odam ko'rib o'tiraveradida videolar o'tib o'tib turaveradi mana shu inson ko'zini tiymaslikdi shu eng yomon joyi shu agar shu narsadan olloh uchun inson voz kechsa alloh taolo o'zi inshaalloh qolganini beradi o'zi alloh alam mana shu joyda o'zi to'xtasak bo'lar ekan kelasi safar endi yettinchi qoidani gaplashamiz inshaalloh buni o'zini joyida aytib o'tamiz alloh alam vaqtimiz ham bo'ldi mana shu joyda to'xtaymiz